Jonim, ey o'g'lim, menga qara. Onasini ko'rib qizini ol degan xalqimizda maqol bor, bilsan a? Voy, onasini ko'rdim, shunaqa xushbichim, shunaqa kelishgan xotin ekan. Bir qizini ham ko'raverma deydi ona. Hay. Ye, Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaxshimisiz? Voy, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ona, qiz yoqdimi, shu qizga uylanaman. Voy garang, bu onasi. Onasi, bu gap otib Onasimi? qo'yma. Onasini lo'ni eshik qisganmi? Voy, ovozingni o'chir, hozirgi современный ayollardan lavini ari chaqqan lavi nima qilib berardi, yaxshi. Kelinglar, Onasi. mehmonlar. Aynan, ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Endi gapni indallosi deng, sizda bir gul bor ekan, a bizda oliy ma'lumotli bir ho'kizday bulbulimiz bor deng. Voy, yo'li shunaqa bo'ladi, jim o'tir deyapman. Endi shu bulbulimiz katta yigit bo'lib qolibdilar, qarang, qafasga sig'may kallasini hali u yoqqa, hali bu yoqqa uradi deng. Shuni tengini topib, juplab deng, boshini boshiga qo'yib, gulini qo'yniga solib qo'ymasam, olazag'izg'onlar bilan aralashib ketib qolmasin deymanda aynan, ha. Sendegacha qizi bor uyga shoh ham, gadoyam keladi deyishadi. O'zimni qoqay jonim bo'lsin. Voy, man unda sizga bir o'g'limni maqtab qo'yay, jonim. O'g'lim Toshkent iqtisodiyot texnologiyalar institutiga topshirib kirdi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Aynani, xudo xohlasa, hali nima deyatuvdi? Vaucher yutib oldim, 1 million so'mlik. Vaucher ham qo'yishganda, oyi. 1 millionlik vaucher yutib oldi, xudo xohlasa, boyvachcha yigitlardan bu. Iqtisodchi bo'laman. Shu desangiz, endigacha tengi chiqsa tekinga ber deyishgan. Qarang. Boshimga yostiq qilib o'tirib nima Voy, qil? o'zim o'rgili, qara. Voy, aynani, sizdan o'sha yostig'ingizni bitta ko'raylik. Xo'p, bo'ladi. Qizim, choy olib chiq. Manimcha, choy, choy deyishadi bular. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Voy o'g'lim, bu yostiq emas, ko'rpacha-ku. Спальный домик, ona. Ashta. Onasini ko'rib qizini ol degandingiz. Maqoldan ko'nglim qolib ketdi, o'g'lim. Maqolda rasvo qildida.